Uncle! Nima aytdingiz? Aytdim. Aytganingiz yo'q. Aytdim. Aytdingiz. Aytdingiz. Siz aytdingiz. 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 Aytganim yo'q. Aytdingiz. Men aytdim. Nima aytdingiz? Xotiram chatoq. Qirqqa kirdim. Familiyam G'ulom qo'lib. Boringa. Ketdim men. Qayoqqa? Boshqa doktorga. Siz ham boring. Qayoqqa? O sizdan durustroq doktorga ko'rsatgani. Tovba. Bunaqa betartib bemorni birinchi ko'rishim. Haqiqatan ham o'shanda bir qanaqadir xalqimiz eng yaxshi ko'rgan ko'rsatuvlardan biri shu televizion miniatyurlar teatri. Buni ham rahbari, ham jonkiyorlari, albatta Ergash aka, Hasan aka, Sadir akalar, bular hammasi shu bizlar yonlarida hamkorlik qilardik. Avtorlari butun respublika bo'ylab avtorlarni asarlari yig'ilardi. Shulardan tanlab olinib turib, miniatyurada o'ynalardi. U paytlarda bu hozirgidek zapislar keyin qaytarib berishlar yo'q edi. U paytda shu trik holda trik ijroga o'zimiz yetib kelardik. Masalan, ertalab berilgan bo'lsa, yakshanba kuni kechqurun yana qaytadan takror namoyish etilish uchun 1 soat oldin aktyorlar yetib kelardi.